Joriy yil yakunlari va yangi yilga nom berish to'g'risida esa albatta sizlar hozir kutib turibsizlar. Nima nom bo'lar ekan degan xalqimiz o'rgangan. Albatta nom bo'ladi. Nomni ustida xalqimizga manfaat keladigan, qonunlarimizni o'zgartiradigan, hozir odamlarimizga ma'qul bo'ladigan albatta nomni qo'yamiz. Bu nomni yaqin kunlarda Oliy Majlis palatalariga taqdim etiladigan murojaatnomada aytiladi. Nom men ochig'ini aytsam sizlarga yoqotgan bo'ladi. Xalqimizni talabidan mana shu xalq qabulxonalaridan kelib tushayotgan ko'p-ko'p shikoyatlarni inobatga olib sizlar bilan bamaslahat qabul qilamiz.